Korxonalarni hech qanday soliq tekshiruvlarsiz tugatish mumkin bo'ldi deyishmoqda. Shu haqda aniqroq ma'lumot bera olasizmi? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 19-martdagi PF50 sonli farmoni hamda Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 7-noyabrdagi 709 sonli qarorlariga asosan tadbirkorlik subyektlarini ixtiyoriy tugatish jarayonida soliq to'lovchilar uchun bir qator yengilliklar yaratib berilishi ko'zda tutildi. Unga ko'ra, quyidagi shartlarga bir vaqtning o'zida javob beradigan soliq to'lovchilar faoliyatini tugatishda soliq tekshiruvlari, ya'ni soliq auditi o'tkazilmasligi ko'rsatib qo'yildi. Bu shartlar quyidagilar: birinchi navbatda tadbirkorlik subyektining oxirgi 3 yilda tovarlarni realizatsiya qilishdan yoki xizmatlar ko'rsatishdan oladigan jami daromadi 10 milliard so'mdan oshmasligi hamda byudjet va kreditorlar oldida qarzdorligi mavjud bo'lmasligi va soliq hisobotlarini belgilangan muddatlarda taqdim etib kelishi va oxirgi shart shuki, soliq xavfini aniqlash, tahlil qilish va baholash tizimida soliq to'lovchining soliq xavfi past darajada bo'lishi talab etiladi. Agarda tadbirkorlik subyekti yuqoridagi mezonlarning har uchaloviga bir vaqtda javob bersa, soliq to'lovchi tomonidan o'zining shaxsiy kabineti orqali tugatish balansi yuboriladi hamda soliq organining mansabdor shaxsi tomonidan xulosa tayyorlanib, bu xulosa ijro etish uchun davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organga taqdim etiladi va Davlat xizmatlari markazi tomonidan soliq to'lovchini davlat reyestridan chiqarish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshiriladi.